Akalar hozirda qiziq holatga duch keldik. Men umrim bo'yi bunaqa motor yig'ilishini hech qachon ko'rmaganman akalar. Sizlar ham bitta ko'ringlar, baholang aytinglar, kommentariyada fikrlarni aytib ketasizlar akalar. Matiz avtomobilini motori yaqinda bo'lgan. Motorga berishgan ekan. Hozirda yana yog' rasxod qilyapti, motorlarni chashdi akalar. Mashinani porshillalarini, shatumlari, o'sha zamoylarini akalar teskari qatirib olishgan. To'g'risi men birinchi marta ko'ryapman akalar. Bu porshinni to'g'ri valga qaratib qo'yishgan, tevaga qaratib. Shatumlarni ko'ringlar. Valni teshigiga yog' aylanadigan joylari akalar kaliter tomonga bo'lgan, o'zi spayter tomonda turadi. Bu birinchi porshin. Eng qizig'i yana ikkinchisi aka. Ikkinchisi to'g'ri qo'yilgan, porshini tevaga valga qaragan. Nimalari ham yog' kanallari spayter tomonga qaragan. Bu to'g'ri qo'yilgan, hamma yo'q to'g'ri qo'yilgan ikkinchi porshin. Uchinchi porshinni ko'ringlar akalar, uchinchi porshin valga to'g'ri qaragan. Shatumlarini ko'ringlar, shatumlari teskari qo'yilgan, zamoyga bunaqasiga qo'yilgan, teskari. Yog' kanali bag'da kaliter tomonda turibdi. Zamoy tomoni yog' kanali spayter tomonda turibdi. Teskari qatirilgan. Bu mashinamiz akalar yaqinda motor bo'lgan, 15 kun bo'lgan. 15 kun ichida taqilgan ovozlar chiqib, motorlari moy rasxodlari o'ta ko'p bo'lgan akalar. Hozirda bizga olib kelishdi. Motorlarni chachganimizda shunaqa holat akalar. Xolasa motorlarini 0 dan 100 gacha garantiyali holatda yig'ib chiqarib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Vodi avtoservisiga murojaat qilasizlar. Bizga obuna bo'lishni unutmanglar. Joyinglar sog' bo'lsin.